550 mingdan bo'lgan bunaqa коробка документ, vizitkali oyoq kiyimlarni boru 100 minglik bo'limga o'tkazib qo'ydik, o'rtoqlar. Bu unikal taklif. Xudo xohlasa, размер lari bor. Faqat shu bitta ikkita oyoq kiyimdan ikkita uchta qolgan, ulgurib olib qolsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Undan tashqari Olmaxda 100 minglik bo'limda turli xil futbolka, финка, shimlar bor. Aynan shu oyoq kiyim bilan подбор qilib kiysanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Bu taklifimiz mana shu mahsulot tugaguncha davom etadi. Shoshilib qolinglar. Faqat u bo'limda emas, 200 minglik bo'limda ham yangiliklarni zo'ri bor. Qo'limdagi mana bu atrofimda turgan hamma oyoq kiyimlar Piton, Loro Piano va Boss brendlariga asoslangan oyoq kiyimlar hisoblanadi. Bularning hammasi premium bo'limda turgan. Endi bugundan boshlab 200 minglik bo'limga qo'yildi. Hammasi 200 ming so'm. Xullas, 350 mingda sotilgan oyoq kiyimlar 200 minglik bo'limga tushdi. Olmax sizlarni o'ylab borib, mana bunaqa лук tayyor qilib qo'ygan. 150 ming, 150 ming, 200 ming. Общий 500 ming kelib turib, bemalol kiyinib ketsanglar bo'ladi. Eng qizig'ini aytaymi? 100 minglik bo'limda ham bemalol mana shunaqa лук qilsanglar bo'ladi. Xullas, Olmax 24/7 xizmatda.